Mana qadirdonlar ko'rishlayam mumkin. Asfaltimiz qanaqangi sifatli bo'lyapti. Mayinidan bo'lar ekan, garantiyalarni to'liq berilar ekan. Hozir qadirdonlar narxlari bilan, xizmatlari bilan polni yoritib beramiz. Ustakamiz o'ydan Arxjon akamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Yaxshimiz. Qo'llaring dab ko'rmasin. Allohim charchamaydi el xizmatida. Aka, buni nima uchun uyga asfalt bosish kerak? Shu birinchi o'rinda shuni. Endi birinchi o'rinda yuzak bo'lmaydi uylarimiz. Keyin sog'likka ancha foydasi bor oyoq og'riqlarga, bel og'riqlarga foydasi katta buni. Foydasi katta. Xo'p. Hoji, mana shu yerga necha kvadrat mana shu xonada? Mana shu xonada 200 kvadrat ekan. 200 kvadrat. Ha, keldik, o'sha zasipkasini o'zlari olib berishdi. 7 so'k ketadi bunga. Ha, bir 200 kvadratga 20 tonna asfalt ketyapti. 20 tonna asfalt ketyapti. 12 million pul bo'ladi. 12 millionga bitirib beryapmiz. Masalan, bitta xonadonga necha kvadratgacha bo'lsa bosib berasizlar? Yo, farqi yo'qmi masalan? Farqi yo'q bizga. Kvadratini. Ha, 10 kvadrat, 100 kvadrat bo'lsa ham 50 kvadrat ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Qancha bo'lsa bosib ketaveramiz. Qalinligi qancha bo'lishi kerak ekan me'yori? Qalinligi mana shu hozir mana 5 bo'lyapti. O'zi 7 tushyapti nimasi? Katokdangi 5 qolyapti. Ha, bosilishi. Ha, mana bu 5 qolyapti. Mayin asfalt garantiyasi bor. Xizmatlar qayergacha bo'ladi aka? Vodiy bo'ylab bo'layapti hozir. Shu aksariyat vodiy bo'yida. Vodiy bo'yicha bo'layapti. Chiqilaveradi. Yaxshi akalar. Shu perevalgacha o'tilyapti, borilyapti. Sizlar xonadon tashqari masalan asfalt ko'chalarga farqi yo'q. Qana joyga bo'lsa asfalt bosish bo'lsa bo'ldi. Hamma joyga bosaverasiz. Ha, uklatchiklarimiz, texnikalarimiz bor. Katta texnikalar, katta buyumlar. Ha, 600 kilodan 6 tonnagacha katoklarimiz bor. Uklatchikda ko'chalarni ham bosilyapti, yo'llarni ham. Hatto tonnalarni ham bosilaveradi. Bosilaveradi. To'lovlar qanaqa bo'ladi masalan zakaz qilmoqchi bo'linsa? Qandaydir bir zakalat degan narsa qilinadimi yo to'g'ri borib bosib beraverasizlarmi masalan zakaz qilinsa? Zakaz qilinsa borib bosilaveradi. O'sha klient xohlagan usulda qilinaveradi. Xohlagan usulda farqi yo'q. Kelik orqali. Kelik orqali bo'linadi. Bizda masalan musofirdan kuzatuvchilarimiz bo'ladi. Aka zakaz qilmoqchi bo'lsa eng yaxshi tomoni bir kunda bosib ketalar ekan. Bo'ladi, o'sha 200 kvadrat joy bir kunda bo'ladi. Shu tomonlari yaxshi ekan. Ko'chalarga bosiriladigan bo'lsa, qanaqangi texnikalarda bosiladi? Mana bu oddiyroq ekan, kichkinaroq ekan bu katogimizda. Endi bu xonadonga 600 kilolik vibra katoglarimiz bor, o'shanda ham bosilyapti. Zakazga qarab. Endi katta ko'chalarda 4,5 tonnalik vibra katoglarimiz bor. O'sha qatib berishi, o'sha katoglarimizni foydalanamiz, o'shalar o'shanda ishlaymiz. Endi ko'chalarga 4,5 tonnali katok ishlaydi. Ishlanadi. Betga 600 kilolik, 750 kilolik katoklarimiz xonadonga kelib ishlaydi. Chetda bosib beraman. Yaxshi, foyda tomonlari yaxshi ekan qadirdonlar. Qishda issiq bo'ladi, yozda muzdek bo'lar ekan. Shu tomonlari yaxshi ekan qadirdonlar. O'zi asfaltni hamma biladi qanaqaligini. Eng muhimi sifatli asfaltdan bo'lar ekan. Farg'ona asfalti bo'ladi. Hozir Buvayda filialidan sizlar. Buvayda filialidan ekan. Ekranga nomerlarni qadab qo'yamiz qadirdonlar. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Qancha obyom bo'lsa bosib berishaverar ekan. Bizni kanaldan chiqsalaring, hozir mos tushib ketgan narxda qilib berishar ekan. Xudo xolasa. Sog' bo'lasizlar. Beramiz.